Қашқадарё viloyatining Shahrisabz tumanida yashovchi ayol 28-aprel kuni hozirda huquqni muhofaza qiluvchi idoralar tomonidan shaxsi aniqlanayotgan Charos ismli tanishining Turkiya davlatida enagalik qilish va buning evaziga katta miqdorda oylik maosh to'lash to'g'risidagi yolg'on va'dasiga ishonib, Turkiya davlatining Istanbul shahriga ketadi. Uni Istanbulda Charosning singlisi Yulduz ismli ayol kutib oladi va Komil Bey ismli turk fuqarosiga olib borib topshiradi. Uning hujjatlarini olib qo'yib, qiynab, o'zi xohlamagan ishni qilishga majbur qilishadi. Bunday sharoitlarga chiday olmagan va aldanganligini keyinchalik payqab qolgan ayol u yerdan bir amallab qochib ketadi. Kimlardir gapiga kirib, o'zga yurtlarga borishlarini hech ham tavsiya qilmayman. Shunchalik xorzor bo'ldimki, hech kimsa yordam bermadi. Oxiri uydakilarimga murojaat qildim. Uydakilarim yordamida Ichki ishlar vazirligiga yordam so'rashlarini so'rattirdim. Sog'-salomat oilam bag'riga qaytdim. Hech qachon birovning gapiga kirmanglar, bormanglar. Hech kim sizlarga yordam bera olmaydi unday joyga borganlaringizki. Uning holati yuzasidan olingan ma'lumot asosida O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi odam savdosiga qarshi kurashish boshqarmasi Tashqi ishlar vazirligi bilan hamkorlikda olib borgan ishlari natijasida jabrlangan ayol shu yilning 7-iyun kuni O'zbekiston Respublikasiga olib kelindi. Hozirda holat yuzasidan dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda.